seshop tj administratorlaridan biri ozodlik radiosi tojik xizmati bilan viber messenjeri orqali suhbatlashib shirkat xarid qilingan buyumlarni buyurtma olinganidan keyin yarim soatdan besh soatgacha bo'lgan vaqt ichida o'z manziliga eltib berishini aytdi administratorning aytishicha magazin xaridorlar shaxsi sir qolishini kafolatlaydi tojikistonda kredit kartalar hamda onliyn to'lov tizimlari keng tarqalmagani uchun xaridorlar mahsulotlarni olayotgan paytda pul to'laydi magazinning ijtimoiy tarmoqlarda jumladan instagram hamda twitterda hisobi bo'lib bu hisoblarga ozgina odam yozilgan shirkatning aniq manzili esa ochiqlanmagan ammo shirkat o'z mahsulotlarini poytaxt dushanbe va ikkinchi yirik shahar xo'janddagi xaridorlarga yetkazib berishini aytmoqda shishiriladigan qo'g'irchoq yetmish dollar turadi bu esa tojikistondagi o'rtacha oylikning deyarli yarmiga tengdir bu masala yuzasidan tojikistonliklar ijtimoiy tarmoq hamda dushanbe ko'chalarida o'tkazilgan so'rov davomida turlicha fikr bildirdilar ayrimlar bunday magazin milliy qadriyatlarga putur yetkazishidan xavotirda ekanligini aytsa boshqalar tanlash huquqi muhim deb hisoblashlarini bildirishdi ozodiy veb saytida muhammad ismli mushtariy yoshlarimizni bunday illatlardan saqlashimiz kerak bolalaringizga maktabda bunaqa narsalarni o'rgatmagan bo'lar edingiz deya sharh qoldirdi azizov azizov odnoklassniki ijtimoiy tarmog'ida bu odamlar kasal bo'lsa kerak shifokorga ko'rinishsin deb yozdi dushanbeda yashovchi behruza esa yigirma birinchi asrda va internet asrida odamlarning tanlagan yo'li va xohishlari nazorat qilinmasligi kerak bunday qilib bo'lmaydi ham deb yozgan boshqalar bu masalaga hazilomuz yondashdi toptg nuqta com saytida ananim foydalanuvchi xitoyda ishlab chiqarilgan rezina kelinlar endi hamma narsani bilaman deb yozdi ammo diniy ulamolar uchun bu kulgili masala emas ular intim magazin va uning shahvoniy o'yinchoqlari oila qurish bo'yicha an'anaviy qadriyatlarga hamda yoshlarning ruhiy sog'lig'iga jiddiy tahdid soladi deb hisoblashadi tojikiston islom universiteti professori mavlaviy abdurahim karimov tojikistonliklarni haqiqiy erkak va ayollardan voz kechmaslikka chaqirib qo'g'irchoqlar bilan jinsiy aloqa qilish zinoga teng kelishini aytdi dushanbelik imom qobiljon boyev intim o'yinchoqlardan foydalanish islomiy qadriyatlarga zid ekanligini bildirdi tojikistonda mullalar hurmat qilinadi va ularning jamiyatdagi ta'siri katta tojikistonning dunyoviy hukumati aholining islom diniga amal qilishini nazorat qilishga urinishiga qaramasdan ke keyingi yillarda mamlakat aholisi borgan sari dinga berilmoqda intim magazinning tojik jamiyatida o'rni bor yo'qligi magazin mahsulotlarining bozori qanday bo'lishiga bog'liq bo'ladi do'kon ma'murining aytishicha hozircha ularda bayochdi uchun yetarli xaridor bor